Xitoy musulmonlar uchun yangi lagerlar qurmoqdami? Sun'iy yo'ldoshli akslar va guvohlarga asoslangan so'nggi hisobot Xinjiangda yana 100 ta lagerni aniqladi. Avstraliya strategik siyosat instituti tayyorlagan bu hisobotga binoan Xitoy musulmonlarni tashlash uchun kamida 380 ta qamoqsimon lager ochgan bo'lishi mumkin. Bu shu paytgacha o'ylanganidan 40% ko'p degani. Xinjiang Uyg'ur bo'lgasidagi ushbu lagerlarga esa 1 milliondan oshiq musulmon tashlangani aytiladi. Ular qamoq kabi sharoitlarda yashashlari bildiriladi va bu yerdan qachon chiqib ketishlari ham ma'lum emas. Xitoy qamoq lagerlari borligini rad etadi. Xinjiang sonlay butunzai so'vida. Aytilayotgan qamoq lagerlari Xinjiangda hech qachon bo'lmagan. Biz Avstraliya strategik siyosat instituti to'qib chiqargan turli hisobotlarga takror javob berganmiz. Ayni paytda xalqaro hamjamiyat, xususan g'arb davlatlariga ko'ra, 100 minglab musulmonlar hech bir mahkamasiz tashlangan lagerlar borligini, ular guvohlar va sun'iy yo'ldoshli akslar yordamida o'rganishgan. AQSh bu jamloqlarni konsentratsion lagerlarga o'xshatadi. Tutqunlar esa ularni qamoq deb tasvirlashadi. My family is held hostage in Chinese. Mening oilam Xitoydagi konslagerda garovda tutib turilibdi. Ukam qul kabi ishlatilib, telefon zaryadlovchi qurilma yig'moqda. Sizniki ham shunday yig'ilgandir. Xitoy esa Xinjiang Uyg'ur bo'lgasini rivojlantirayotganini, odamlarni kambag'allikdan qutqarayotganini ko'rsatadi. Bu telelavhalarda yoshlar hunar va bilim o'rganayotgani tasvirlangan. Uyg'ur va qozoqlar yashovchi shahar va qishloqlar esa obod bo'layotganini ko'rish mumkin. Lekin uyg'urlarga ko'ra yangi rivojlanish mahalliy musulmonlarga emas, balki bu yerga ko'chirib keltirilayotgan Han xitoyliklarga ko'proq foyda beradi. G'arbga ko'ra, bu rivojlanish jarayonida uyg'urlarning masjidu mahallalari, hattoki qabristonlari ham buzib tashlangan holatlar bor. Va mana bunday sun'iy yo'ldoshli rasmlar oz emas. Ayni lagerlarda faqat musulmonlar saqlanadi. Guvohlarga ko'ra, uyurda namoz o'qish, hijob o'rash, soqol qo'yish, uyg'urcha yoki qozoqcha gapirish mumkin emas. Xitoy bularni rad etadi va mazkur maskanlar ixtiyoriy kasb-hunar markazlari deb aytadi. BMT va Yevropa ittifoqi vakillari esa hozir Xinjiang Uyg'ur bo'lgasiga borib, ahvolni o'z ko'zlari bilan ko'rishni istashmoqda.